Inson tanasi yaratuvchining eng mukammal mo'jizalaridan biridir. Tanangiz siz o'ylagandan ham juda murakkab tizim. Kuniga 100 ming martaga yaqin uradigan yurak. Har soniyada trillionlab jarayonlarni boshqaradigan miya. 100 ming kilometrga cho'ziladigan qon tomirlari tizimi. Har soniyada millionlab nobud bo'lib qayta tiklanadigan hujayralar. Har kuni 150 litrdan ortiq qonni filtrlaydigan buyraklar. Hatto bitta yorug'lik zarrasini sezishi mumkin bo'lgan ko'zlar. 2,5 petabayt xotira. Bu har qanday zamonaviy kompyuterdan ham yuzlab barobar kuchliroq. Ammo eng qizig'i, inson tanasidagi barcha DNK yoyilsa 10 milliard kilometr. Bu yerdan quyoshgacha o'nlab borib kelishga yetadigan masofa. Aqlga sig'maydigan o'lcham. Inson tanasi bu oddiy biologiya emas. Bu mukammal ishlaydigan mo'jizadir.